Toshkent vohasi tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi. U dunyo tamaddunida qadimiy va rivojlangan shaharlar bilan o'z o'rni ahamiyatiga ega bo'lgan. Chirchiq va Ohangaron daryolari havzasida joylashgan Qanqatepa miloddan avvalgi 3-chi asr, milodiy 12-chi asr boshiga oid qadimiy shahar xarobasi sanaladi. Yodgorlik Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumani hududida. Ohangaron daryosining qadimiy o'zani chap sohilida Shohruxiya arxeologik yodgorligidan taxminan 8 kilometr shimoli-sharqda qadimgi karvon yo'li ustida joylashgan. Bu yerda o'tgan yillar davomida arxeologik ekspeditsiyalar shiddat bilan olib borilib, bugungi kunga qadar davom ettirilmoqda. Qanqa yodgorligi Toshkent vohasi qadimgi Chorchiq hududi tarixida muhim o'rin tutadi. Sababi yodgorlikning uzoq vaqt davomida vohaning yirik shahar poytaxti vazifasini bajarib kelganligi uning qadrini albatta ancha yuqoriga ko'taradi. Shaharda qadimdan shaharga xos xususiyatlarning shakllanganligi yuqoridagi xulosalarga kelishga sabab bo'lgan. Bundan tashqari shaharning joylashuv joyiga ham qaraydigan bo'lsak, u muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan hamda iqtisodiy jihatdan qulay joyda joylashgan. Ya'ni Sirdaryo bo'yida kechuv joyiga yaqin joyda joylashganligi uni ko'chmanchi chorvadorlar va janubiy qismdagi o'troq dehqonlar o'rtasida o'zaro savdo aloqalarini amalga oshiradigan markazga aylanishiga sabab bo'lgan. Shahar eramizdan avvalgi 4-3 asrlarda shahar sifatida shakllangan bo'lsa, o'sha davrdan boshlab Choch vohasining madaniyatiga oid juda ko'plab qiziqarli topilmalar topilgan. Bizni 2021 yildan boshlab bu yerda boshlagan yangitdan boshlagan tadqiqotlarimizda ham shaharning madaniyati, tarixiga oid bir qancha muhim topilmalar qo'lga kiritilgan. Xususan 2021 yilda olib borgan tadqiqotlarimiz davomida shahar hududida ochilgan takxona muzlatgich vazifasini o'tagan qurilmani aytib o'tishimiz mumkin. Ushbu qurilma shaharning tarixi haqida qiziqarli ma'lumot beradi. Umuman O'rta Osiyo, qadimgi O'zbekiston hududi madaniyatiga ham qandaydir yangiliklar kiritdi desak bo'ladi. Sababi bunaqa yodgorliklar avval ham topilgan, xususan Afrosiyob yodgorligida, Aqsikentda va yana bir qancha yodgorliklarda topib o'rganilgan. Lekin o'sha Afrosiyobda o'rganilganlar eng qadimiy deydigan bo'lsak, ular ham 8-chi asrdan boshlanadi. Afrosiyob yodgorliklarining bunday takxonalari 8-chi asrdan boshlab qurilgani ma'lum. Ammo Qanqa majmuasidan ochilgan takxonalar 7-chi asrga oid. Bundan ma'lumki, ilk o'rta asrlarda insonlar bunday takxonalarni qurib, ulardan foydalanishni allaqachon yo'lga qo'yganlar. Xususan ko'pchilik bu kabi qurilmalarni islom diniga e'tiqod qiluvchilarni o'ziga xos chillaxonasi sifatida ham ta'rif berib ketishgan. Lekin biz ochgan qurilmaning ichki qismida hamma jihozlari, xususan shu mahsulot saqlashga mo'ljallangan idishlarni ham saqlanganligi uni vazifasini aniqlashtirdi deb aytishimiz mumkin. Ya'ni vazifasi o'sha davrdayoq insonlar o'ziga xos mahsulot saqlash uchun foydalanganligini ko'rsatib beryapti. 2022 yilda xuddi shunday yana bir qurilma qaytib ochildi. Bu qurilmamiz ham uni ham vazifasi xuddi shu birinchisi kabi deb hisobladik. Sababi tuzilishi jihatdan birinchi muzlatgichimizni takrorlaydi, faqatgina uning hajmi kattaroq. Uni mahsulot saqlash xonasini o'zi 3 metrga 3 metr o'lchamdagi yirik xona ko'rinishida.
Bundan tashqari tushish koridori ham kattaroq. Bu hammasi shuni ko'rsatadiki, balkim o'sha ilk o'rta asrlarni 7-8 asrlarda bu yerda qandaydir jamoat inshooti bo'lganligi. Jamoat inshooti bo'lganda ham o'sha jamoat inshootida shahar ahli ma'lum bir toifasi o'zlarining ortiqcha maqsadlarini saqlaganligini ko'rsatib berishi mumkin. Biz qazuv ishlari olib borayotgan joy ibodatxona hududiga kirganligi bois balkim 7-8 asrlarda arab bosqinlaridan so'ng bu yerda yangi din yoyilishi natijasida ibodatxona o'rnida balki masjid qurilgan bo'lishi mumkin. Va masjid bugungi kunda ham hayotimizda kuzatganmiz, hammamiz bilamiz, jamoat markazi vazifasini o'tashi bilan birgalikda insonlarni o'ziga xos xayriya qiladigan joyi vazifasini ham bajaradi va bu xayriyalar to'planib keyinchalik masalan og'ir vaziyatlar yuzaga kelganda tabiiy o'zgarishlar yuz berib hosil bo'lmagan yillarda aholining ma'lum bir toifasiga mahsulotlar tarqatish joyi vazifasini ham o'tagan. Bundan tashqari mazkur xulosaga kelishimizga yana bir qancha qiziqarli topilmalar olingan, xususan yog'ochlarga o'yma naqshlar berilganligi qoldiqlari kuzatildi. Chala yongan yog'och qoldiqlari ustiga naqshlar bilan bezatilib, qandaydir joyni peshtoqiga bezaklar berilganligi ko'rsatildi. Bu albatta bular bor. Endi shunga ko'ra aytayapmizki, balkim o'sha masjidning mihrob qismini yuqorisi xuddi shunaqa bezakli yog'ochlar bilan bezalgan bo'lishi mumkin degan fikr kelyapti. Birinchi Shahristonning qurilish imoratlari joylashgan qismidagi madaniy qatlamlardan o'choqning o'tda kuyib qolgan devori bo'laklari va yerda joylashgan 65 sm diametrli hamda 35 sm chuqurlikdagi o'choqning o'rni aniqlangan. O'choqlardan esa polis ekinlari hamda o'simliklarning urug'lari topilgan. Bunday urug'larni mutaxassislar yodgorlikning badrab qismlaridan ham topishga muvaffaq bo'lganlar. Polis va o'simliklarning bunday urug'lari o'sha davrdagi ziroatchilikdan darak beradi. Aholining aynan qanday polis ekinlarini ko'proq iste'mol qilgani va qanday o'simliklar bilan chorvalarni oziqlantirgani, shuningdek, ziroatchilikda qanday darajalarga erishilganini ham bilish mumkin. Yani qanqa yodgorligida o'sha paleobotanik materiallardan namunalar olib, o'shani o'rganish bo'yicha shug'ullandim. Aynan men topgan davr bu o'sha 12-chi asrning boshlari yoki 11-chi asr oxirlariga to'g'ri kelgan davr. O'sha qanqaning o'sha qulash davrlariga to'g'ri kelgan davr bo'lgan. Bu tepa qatlami, yuqori qatlami topgan o'choqlardan o'sha badrabdan topildi o'simlik urug'lari. U qoraxonlar davriga to'g'ri keladi bu davr. Ozgina chuqurdan ham yana ikkinchi qatlamga tushganimizdan keyin bu Somoniylar davriga tegishli o'sha o'choqlardan o'simlik namunalari olindi. O'sha kullarni olib, o'sha yuvishimiz natijasida o'sha nimalar chiqib keldi. Bundan ko'rishimiz mumkin, aynan shu davrlarda insonlar qanaqa mevalar iste'mol qilgan, qanaqa o'sha g'alla mahsulotlari, o'shalarni qanaqasini nima qilganini ko'ramiz buni. Arpa, bug'doy ko'p, keyin guruch topiladi, guruch biroz kamroq. Uzum bundan ko'p, keyin olma urug'lari chiqadi. Javdar urug'lari bor. O'sha donli ekinlari chiqadi. Badrabdan chiqadiganlari shaftoli. Men topganlarim orasida tarvuz bor, qovun, hozir urug'lar, bedana urug'lari bor. Ya'ni ko'plab o'simliklar shu namunalarda topilgan.
Toshkent vohasida shahar madaniyatining shakllanishi va rivojlanishida Qanqa yodgorligining o'rni nihoyatda katta. Manbalarda keltirilishicha Qanx, Avestoda Qanxa, baland va muqaddas nomi bilan berilgan. U UHG'larga mansub ko'chmanchilarning Chao sulolasi tomonidan boshqarilgan. Dastlab u kuchli bo'lmagan o'lka edi, so'ngra rivojlanib borgan. Tadqiqotlar davomida uning tarixida sodir bo'lgan ko'plab voqealardan darak beruvchi topilmalar topildi. Bundan tashqari 2021-2022 yillar tadqiqotlarimiz davomida shaharda savdo aloqalari rivojlanganligini ko'rsatib beruvchi bir qancha muhim topilmalar qayd etilgan. Xususan bizning hududimizda juda kam uchraydigan chig'anoqdan yasalgan taqinchoqlar. Bundan tashqari chig'anoqdan yasalgan qandaydir idish ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Bu idishning vazifasi borasida ham bir qancha fikrlar aytildi. Balkim u idishda maxsus qandaydir suyuqliklar ni quyishda foydalangan bo'lishi mumkin yoki ayrim holatlarda o'sha davrdayoq ayollarning shu bezak anjomi sifatida ham foydalanilgan bo'lishi mumkin. Umuman bu chig'anoqlarning bir qismi asosan dengizlarda uchraydi. Xususan ayrim mutaxassislarga ko'rsatganimizda bu chig'anoq balkim Xitoy dengizidan keltirilgan bo'lishi mumkinligi haqidagi fikrni aytib o'tgan. Shu boisdan aytishimiz mumkinki, demak, Qanqa o'sha vaqtdayoq Buyuk Ipak yo'lida qandaydir muhim o'rin tutuvchi markazlardan biri bo'lgan va bu yerda turli yurtlardan kelgan savdogarlar o'zlarining mahsulotlarini sotishganligini ko'rsatib beradi. Bundan tashqari shaharda temirchilikning rivojlanganligini ko'rsatib beruvchi bir qancha muhim topilmalar qayd etildi. Xususan shu 2022 yilda ochgan takxonamizda kirish qismiga qandaydir bir udum sifatida kirish ostonasiga otning anjomlari taxlab qo'yilganligi qayd etildi. Bu bejizga emas, xususan bugungi kunda ham ko'pchilik qishloq joylarga boradigan bo'lsangiz, kirish eshigining tepasiga yoki darvozaxonaning tepasiga otning taqasini qoqib qo'yganligini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ham otning taqasi, bundan tashqari uzangisi topildi. Shunga ko'ra aytayapmizki, shaharda temirchilik sohasi ham rivojlangan. Tog'li hududga yaqin bo'lganligi uchun bu yerda temirchilik kon sanoati juda rivojlanganligi qayd etilgan. Xususan shu Yuriy Fyodorovich Buryakovning tadqiqotlarida bu yerda Toshkent vohasida maxsus temirchilikka ixtisoslashgan shaharlar bo'lganligi, Ohangaron vohasidagi tog'li hududlardan konlardan keng foydalanganligini ko'rsatib beruvchi topilmalar topilgan, qayd etilgan. Shu boisdan bizning 2022 yilda olib borgan tadqiqotlarimiz davomida temir buyumlarning ancha ko'proq uchrashi bu shaharda temirchilik sohasini ham shakllanganligini ko'rsatib beryapti. Bundan tashqari ushbu xulosaga kelishimizga yana bir qiziqarli topilma asos bo'lishi mumkin. Bu topilma maxsus sopoldan yasalgan kurushkalar bor. Bu kurushkalar tutqich bilan qilingan, sopoldan yasalgan bo'lsa-da, lekin o'sha biz bulmamizning ichki qismiga metal qoldiqlar yopishib qolganligi qayd etildi. Demak, ushbu idishdan qandaydir yuqori olovda kuydirilgan, eritilgan metal rudasini o'sha cho'mish sifatida olib, ma'lum bir qolipga quygan bo'lishi mumkin.
Bu odatda temirchilikda shunaqa usul bor. Uning ko'rinishi, tuzilishi hammasi shu fikrlarni tasdiqlaydi. Temirchilikning rivojlanishi insoniyatga juda ko'p qulayliklarni yaratgan. Bu esa tangalar muammolasini yo'lga qo'yilishini ham rivojlantirdi. Shu yerdagi darvoza yaqinidan arxeologlar tomonidan eramizning 3-chi hamda 5-chi asrlarga oid choch tamg'asi tushirilgan, hukmdor tasviri aks ettirilgan choch mis tangalari ko'p miqdorda topilgan. Ular orasida yertolalardan topilgan ko'plab sopollardagi ilk o'rta asrlarda chochda zarb qilingan tangalar ko'pchilikni tashkil qiladi. 2022 yilga kelibgina muvaffaq bo'ldik. Shaharda tanga zarb etish sohasining rivojlanganligidan dalolat beruvchi bir qancha davrga oid choch tangalari topildi. Bu choch tangalari choch vohasida o'ziga xos davlatchilik an'analari ancha qadimiy asosga ega ekanligini ko'rsatib beruvchi dalil sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Sababi yurtimizni ko'pgina hududlarda tangalar uchrasa-da, lekin qadimgi davrga oid tangalar o'ziga xos o'rta mahalliy an'analar, mahalliy belgilar asosida tangalar barcha hududlardan ham qayd etilmaydi. Choch tangalarida xuddi shu xususiyat yaqqol ko'zga tashlanadi. Bu yerda choch tamg'alarining uchrashi, bundan tashqari o'sha sovdiycha yozuvlarining bilan berilganligi hammasi chochda davlatchilik an'analarini ildizi mustahkam bo'lganligini ko'rsatib beradi. Birinchi shahristonning qurilish imoratlari joylashgan qismidagi madaniy qatlamlardan o'choqning o'tda kuyib qolgan devor bo'laklari va yerda joylashgan 65 santimetr diametrga ega 35 santimetr chuqurlikdagi o'choqning o'rni aniqlangan. Uning bir tomonida 5 santimetr chuqurcha mavjud. O'choqning ichida to'lib qolgan tuproqlarning qalinligi 1,5 santimetrdan iborat bo'lib, o'z vaqtida uni yopib turgan qopqog'i yoki gumbazsimon qismining qoldiqlari aniqlangan. Qazuv ishlarimiz jarayonida juda ko'plab qiziqarli topilmalar qayd etildi. Xususan yuqorida aytganimdek, bu yerdagi qazuv ishlaridan ko'zlangan maqsadimizga yaqinlashayotganligimizdan dalolat beruvchi bir qancha topilmalar qayd etildi. Ya'ni bu maqsadimiz ibodatxona kompleksini to'liq ochib o'rganish edi va 2022 yilda o'sha qatlamlarga tushishga muvaffaq bo'lganimizda aynan ibodatxonaga tegishli bo'lgan bo'lishi mumkin bo'lgan devorga ishlangan pishirilgan bezaklar topildi. Pishirilgan loydan tayyorlanib, uning ustiga qandaydir naqshlar ishlangan belgilar. Odatda bu kabi topilmalar ma'lum binolarning yuqori qismini bezashda foydalaniladi. Aynan shu topilmalar 2022 yilda qo'lga kiritildi. Demakki, tanlagan obyektimiz oldimizga qo'yilgan maqsad to'g'ri ekanligini ko'rsatyapti. Aynan shu ibodatxonaga taalluqli joy bo'lganligini ko'rsatib beryapti. Pishirilgan sopollarda qiziqarli bitta topilma qayd etildi, xususan uni ustiga o'simlik yoki daraxt tasviri tushirilgan. Odatda butun dunyoda dunyo daraxti yoki hayot daraxti e'tiqod qilish an'anasi mavjud. Bu barcha xalqlarda deyarli uchraydi. Xususan o'sha qadimgi madaniyat o'choqlari bo'lgan Mesopotamiya, Misr hududlaridan Arab, Xitoy, deyarli barcha xalqlar madaniyatida o'simlik, daraxt kulti alohida o'ringa ega bo'ladi va insonlar unga alohida e'tiqod qilib, uni e'zozlashadi. Juda ko'pchilik hududlardan xuddi shu hayot daraxtini tasvirlari topilgan. Juda ko'plab afsonalarda bu haqida aytilgan. Biz 2022 yilda qazuv ishlari borganimizda o'sha qazuv jarayonida bizda ham xuddi shunaqa topilma qayd etildi. Uning ustiga o'simlik tasviri yoki daraxt tasviri chiroyli qilib ishlov berilgan.
uh topilma ham balki devorga ishlangan qandaydir dekor bo'lishi mumkin. Dekorativ sifatda tayyorlangan va aynan ibodatxonani balki kirish qismiga qo'yilgan bo'lishi mumkin. Bu hammasi ibodatxonani e'tiqod jarayoni, bu yerda yashagan insonlarning e'tiqod usullari va dunyo qarashini ko'rsatib beradi desak to'g'ri bo'ladi. Vitrinada turgan soqollarni u yerda eramizdan avvalgi dedi birinchi asrlardan boshlab uchraydigan soqollar qayd etilgan. O'zi qanqa shu 3-chi, 4-chi, 3-chi asrlarda eramizdan avvalgi 4-chi, 3-chi asrlarda shahar sifatida shakllangan bo'lsa, o'sha davrda yo'q qadimgi choch vohasi tarixiga oid topilmalar qayd etilgan. Xususan yana bir qiziq topilma sifatida aytib o'tilgan. Bu avvalgi yillardagi oborilgan tadqiqotlar davomida topilgan Umayyad madaniyatiga xos bo'lgan maxsus lagan qayd etilgan. U baliq ko'rinishidagi lagan, odatda bunaqa lagan bevosita Elin madaniyati bilan bog'lanadi. Bizning hududimizda bunaqa avval shaklidagi lagan deyarli uchramaydi. Faqatgina shu Elin madaniyati kirib kelgandan keyin bunaqa idishlarni tarqalganligi qayd etilgan. Xususan shu Janubiy O'zbekiston hududida, So'g'd hududida bunaqa topilmalar bir qancha qayd etilganligi bois shu Yunonistondan kirib kelganligi aytib o'tiladi. Xuddi shunday topilma qanqa yodgorligida ham qayd etilgan. Ushbu topilmaning qayd etilganligi manbalarda aytilgan shu Yaksat orti Antioxiya shahri aynan qanqada bo'lganligi haqidagi fikrlarga qandaydir asos bo'la oladi. Sababi boshqa bu hududda Ellin madaniyatiga xos bo'lgan topilmalar deyarli qayd etilmagan. Ularni eng so'nggi kelgan nuqtasi balkim o'sha qanqa yodgorligi bo'lishi mumkin. Va o'sha manbalarda aytilgan Antiox yuborgan diadem boshchiligidagi maxsus bo'limmi aynan qan qoyodgorligiga kelib u yerda maxsus ko'chmanchilar bilan dehqonlar o'rtasidagi chegara qalasini qurganligi haqidagi ma'lumotga to'g'ri keladi. Qanqaning topografik tuzilishi aynan to'rt burchak shakldaligi, arkning joylashuvi, arkning tuzilishi hammasi bu fikrga asos bo'la oladi. Tadqiqotlar natijasida Toshkent vohasi arxeologik xaritasiga 760 ta qadimiy manzilgoh, shahar va qishloq xarobasi, qadimiy konlar, qabristonlar, mudofa va irrigatsiya inshootlari tushirildi. Jumladan Toshkent hududidagi shahar xarobalari hisoblangan tepaliklar bu vohada qadimgi shaharsozlik madaniyatining vujudga kelishi va uning tarixini tiklashda asosiy manba bo'lib xizmat qiladi. Shu jumladan Qanqa madaniy yodgorligi ham. Choch vohasining an'analarini ko'rsatib beruvchi sirlangan sopol idishlari bor. Sirlangan sopol idish asosan vitrinada qo'yilganlarning ko'pchiligi 11-12 asrga oid. Ularda pseudo yozuv ko'rinishidagi bezaklar ham uchraydi. Bu usul shunaqaki, dastlabki davrda 10 asrdan boshlab sirlangan sopollarga islom dini, arab madaniyati an'anasi asosida arab yozuvlari bilan bir qanday maqol so'zlarini, aforizmlarni yozib ketish an'anasi keng tarqaladi. Xususan o'sha
bu haqida bir qancha mutaxassislar to'xtalib o'tgan. Sapolga o'shanaqa barokat degan so'zlar yozilganligi, baxt boylikda emas degan yozuvlar aytib o'tishimiz mumkin. Bunaqa aforizmlar juda ko'p yozilganligi qayd etiladi. Aynan keyingi davrda mahalliy ustalarning qandaydir mahorati pasayganligimi yoki talabning pasayganligi sababimi o'sha ma'noli so'zlarni yozish o'rniga arabcha harflarni bezak sifatida yozib qo'yish ma'noli so'z sifatida emas oddiy bezak sifatida yozib qo'yishni tarqalganligi kuzatiladi. Bu ayniqsa 12-asrdan yaqqol ko'ringan. Bizni qazuvchilarimiz orasida ham bunaqa topilmalar juda ko'p qayd etilgan. Bu shuni ko'rsatadiki, balkim keyingi davrda insonlar madaniy jihatdan qandaydir mahalliylashgan bo'lishi mumkin. Ya'ni insonlar endi ko'proq shu 10-11 asrlarda turkiy xalqlarning kirib kelishi natijasida bu yerda yangi til, o'zimizning turkiy tilining keng tarqalishi natijasida balkim arab tilining darajasi pasayib uni biladigan, unda gapira oladigan mutaxassislar kamayib ketgan bo'lishi mumkin. Shu boisdan endi faqatgina bezak sifatida foydalanish saqlanib qolganligi bo'lishi mumkin. Qamqa Ko'xna shahri 1-chi shahristoni miloddan avvalgi 3-chi asr boshlarida shakllangan. Ushbu shahriston antik davr harbiy qurilish an'anasining barcha qoidalari, xususan mudofa burchlari, shinaklar, 2 yarusli ichki galereyadan iborat. Mudofa tizimi asosida barpo qilingan. Shahriston ichkarisida mudofa devori va uy-joy qurilish imoratlari orasida joylashgan bo'sh joyda hunarmandlar ishlab chiqarishda keng foydalanishgan. Hozir 7-chi asr oxiriga oid bitta zal ochganmiz. Kengligi 8 metrga 6,5 metrlik zal. İkide de burçagini açtık hazırca. Bu katta zal. Evet. İlk ortasında, katlamaya düşkenmiz. İlk ortasında katlama açıldı. Hazır, şimdi 2022 yıldayım. Toluk açıp taşlaşmamız mümkün değil. Lekin birinci nöbette bana bu yukarıda açılgan mescitten toluk vazgeçişe doğru gelirdi. Men kandaydır birlikte anıqlaştırış gerek bugün narsalarda ahara gitmesinden buzup taşlaşke karar kılmadım. Biz arheologa da şuna kadar mesela nimedendir vazgeçip nimedendir açarız. Mesela ilk orta asırlarda açmakçı bulsayız, orta asırlarda toluk ot taşlaşıyız gerek. Çünkü yadgarlık köp katlandı. Uzak adamlar yaşayın. Uzak doğru bu oyunu. Eğer bir katlamlı bulsa, o asan. Bir katlamlı yodgarlı, mesela Kazakistan hududdagi, mana bu çöl hududlarda, dash hududlarda bir katlamlı yodgarlıklar var. Ular oson. Ko'p katlamlı yodgarlıklarda, mesela Aksiket, Qanqa, Afrosiyob, yirik-yirik yodgarlıklarda juda murakkab. Sababi insonlar mesela o'sha bir 2000 yil davomida yashagan bo'lsa, bu yerda 20-30 marotaba yangitdan qurildi, binolar qurilgan. Qurilish ishlari nima bo'lgan? Ularni har birini qayd etib borib, qanaqa o'zgarish bo'lganligini kuzatish juda murakkab. Toshkent vohasining ulkan tarixga ega bo'lgan shahar manzilgohi Qanqa o'rta asr manbalarida Xarashket deb keltirilgan. Bu yodgorlik 2300 yildan ortiqroq tarixga ega bo'lib, milodning 12 asrga qadar karvon yo'lida joylashgan muhim markaz bo'lgan. Qanqa yodgorligidan juda ko'plab buyumlar, ashyolar topilgan.